Assalomu alaykum aziz domla kanalining ko'ruvchilari. Hop, bugun mana yakshanba dam olish kuni. Moskva shahrining Xadinskiy bulvar 4-uy, ya'ni aviaparkdamiz. Men o'zim shu joyda hozir yo'lim tushib qolib bir kirib o'tayin deb qiziqib kirsam, mana bu joyda katta bir akvaryum var ekan. Qarang, juda ham chiroyli va o o'rtasida akvalanchi ham yuribdi mana. Tozalab baliqlarni ko'rib deganday mazza qilib suzib yuribdi. Buni odamlar tomosha qilyapti hamma yerda. Asosan bunday targ'ovat sentri, ya'ni savdo markazlari, inglizcha aytganda trade center. Bu targ'ovat sentrlarida juma, shanba va yakshanba kunlari odam gavjum bo'ladi. Chunki bu rus xalqi juda ham dam olishni yaxshi ko'radigan xalq. Ular mana shunday keng-keng katta bo'lgan savdo markazlari kelib olib, dam olib farzandini tug'ilgan kunini bir yubiley deymizmi? 2-3 kishi to'planib deymizmi? Har qanday bir dam olish kunlar, banketlar o'tkazishadi mana bunday. Mana ko'rib turganingizdek, huzur tamaddi qiladigan joylar. Yo'da yana bir mana o'zimizcha mana choyxona ham bor ekan mana. Qani choyxona nomer 1 deyapti, choyxona nomer 1. Shunga o'xshagan joylar kelib dam olishni yaxshi ko'rishadi bular. Bu joyda esa Forte Bella degan tamaddixona bor ekan. Qahva, salqin ichimliklar, har xil shirinliklar deganday. Juda ham go'zal joy. Mana endi 3-4 minut vaqtdan foydalanib yonboshlarini nimalar bor, bolalar o'ynash joylari, tamaddi qiladigan joylari, savdo markazlarini bir sira ko'rib chiqamiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsataman. Mana bundan choyxona nomer 1 deb Moskvada mashhur shunday choyxona nomer 1 deb nomlanadi. O chekkasida chaynakni rasmi ham turibdi. Bu choyxona nomer 1 deb Moskvaning turli xil joylarida juda ham ko'p bu odam nima deydi? Bu choyxonani bitta odam boshqaradi shekilli, hammasini choyxona nomer 1 deb qo'ygan. Dastavka endi o'zimizcha o'zbekona osh va hokazo taomlar pishiriladi deganday. Bu yerda bolalar maydonchasi bor ekan, ko'raylikchi. Farzandlarni kirgizib o'zlari kutib dam olib o'tirishdi. Bu yerdan o'tib ketyapti, yana bir narsaga qiziqib qoldim mana yerda mana. Foto studiya bez fotografa deyapti. Ya'ni suratchisiz suratxona. Kinolarda ko'rganimizda, agar bir e'tibor bergan bo'lsangiz, bir kabinaga kirasiz, knopkani bosib qo'yib, har xil qilib qila olasiz mana bunday suratdagilarday. Beri kirish qismi mana buna bunday joylarda mana kirib suratga tushib, kartangizdan pulingizni yechib oladi va sizga chiqarib beradi. Dam olish uchun juda ham bir shinam maskan desak ham bo'lar edi. Hozir 4-qavatda turibman. 4-qavatni bir sira ko'zdan kechirib, 2-, 3- va 1-qavatlarga tushib, mashinamizga minib yana ishga chiqib ketamiz. Mana bu joyda baby art deyapti, ya'ni bolalar uchun o'yinchoqlar, turli xil anjomlar bor ekan va undan keyin Avva Generation deyapti, Moriki, Doriki deyapti, Lapin House va hokazo. Eldorado.
3-chi etajda esa Decathlon var ekan. Bu yerda sport anjomlari va sportga oid har xil kiyim-kechaklar deganday. Va bu joyda 2-chi etajda shakli Ashan magazini ham bor ekan. Mana Ashan magaziniga ham yaqinlashdik. Juda ham katta magazin. Gipermarket. Va nihoyat birinchi qavat. Mana bu tilla do'koni ekan-a, yuvelirning. Mana o'sha videomiz boshida ko'rsatgan akvarium. 4-chi qavatdan ko'rganingiz, hozir mana 1-chi qavatga tushdik. Yaqinlashib ko'raylik-chi, nima borligini yaqinroqdan. Baliqning har xil turlari deganday. Endi bu yerga kirib, har narsani ko'raman desangiz, vaqtingiz yetmaydi. Juda ham ko'p narsa. Oh, mana akvalanchi ham suzib yuribdi-kan. Oynalar tozalab, artib deganday. Aslında bu akvaryumni internetten suratdan ko'rib qolib bir borsam kiraman dedim. Yaxshi, mana nasib qilib shu joyga kelib qoldim. Mana kirib ko'rdim akvaryumni ham yaqindan deganday. Hop. 10 minut, 20 minut ichida hordiq chiqardik. Endi parkovkaga tushib, mashinani olamizda ishga ketdik endi. Hammaga omad. Like'lar bosib qo'yasizlar, podpisatsiya qilib, birovlarga jo'natib. Bu Xadinskiy bulvar 4-chi uy, ya'ni aviapark Moskva. Qiziqqanlar uchun.